Aytaveraman. Aytavering, aytavering. Otalar o'lmaydi. Ular shunchaki ko'chib ketadilar boshqa shaharga, baland imoratlar qurarlar balki bizni keladi deb ulug' mahsharga. Otalar o'lmaydi. Ular shunchaki uzoq safarga shaylanadilar. Dasturxon boshida har kundagi bir hovuch duoga aylanadilar. Otalar o'lmaydi, nigohlarini yelkamiz ortida sezib turamiz. Tushlarimizga jimgina kelib ketishini farzandlarimizga aytib yuramiz. Otalar o'lmaydi, ular o'lmaydi. Chunki tomir tomirimiz to'la xonaga faqat bir kun ko'mib kelamiz nochor ularni qalbimiz qabristoniga. Otalar o'lmaydi, ular yashaydi. Nevaralarning ko'z qarorida otalar o'lmaydi, ular yashaydi farzandlari yoqqan chiroqlarida.